Assalomu alaykum. Dasturlarimiz davom etadi. Xabaringiz bor, joriy yilning 16-aprel kuni qabul qilingan Vazirlar Mahkamasining yoqilg'i energetika sohasida bozor mexanizmlarini joriy etishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan 1-may sanasidan boshlab elektr va tabiiy gaz tariflarida o'zgarishlar bo'lyapti. Ta'kidlash kerak, respublikamizda energiya resurslaridan tejamkorlik bilan foydalanish masalasida bir qator muammolar bor edi. Energetika tizimiga tezroq bozor mexanizmlarini joriy etish uning yagona yechimi sifatida mutaxassis ekspertlar tomonidan asoslab o'tildi. Nihoyat sohaga bozor mexanizmlarini tatbiq etilishiga kirishildi. Mazkur tahliliy ko'rsatuvimiz Vazirlar Mahkamasining yoqilg'i energetika sohasida bozor mexanizmlarini joriy etishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori mazmun mohiyati va energetika tizimidagi yangi taraflar haqida bo'ladi. Ishtirokchilarni tanishtirib o'taman. Energetika vazirining o'rinbosari Umid Mamadaminov, hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati raisi Ulug'bek Mustafoyev, hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi Bahodir Eshmurodov. Xush kelibsizlar muhtaram ishtirokchilar. Kunning muhim dolzarb mavzusi, masalasi bu albatta mamlakatimizda mana shu energetika, yoqilg'i energetika sohasida mana bozor mexanizmlarini tatbiq etishga daxldor mana hukumat qarori qabul qilindi. Dast avval mana shu izoh berib o'tsak ushbu masalaga, yoqilg'i energetika sohasida bozor mexanizmlarini tatbiq etilishining zarurati va ahamiyati haqida. Marhamat. Mana shu qabul qilingan qaror juda ham o'rinli qaror bo'ldi. Chunki o'sha bozor mexanizmi joriy etish o'zi umuman rivojlanayotgan davlatlarda hammasini boshidan o'tkazadigan bir holat desak bo'ladi. Butun dunyoda o'zi rivojlanayotgan davlatlar o'zi energetika sohasini transformatsiya qilishda har doim o'zini siyosatini amalga oshiradi. Bunda buni bozor mexanizmlariga o'tishi bir qismi hisoblanadi. Ya'ni o'sha transformatsiya qilishda o'sha elektr energetikasini ishlab chiqarishdan to iste'molchiga yetkazib berishgacha bo'lgan qismini o'sha liberallashtirish, ya'ni xususiylashtirish. Ya'ni bizlar ham o'zimizga maqsad qilib qo'yganmiz o'sha taqsimlash qismini, o'sha xususiylashtirish masalasini oldimizga qo'yganmiz. Bu bir qismi. Buning uchun bularni boshqarib turadigan regulyator ham tashkil qilganmiz. Ya'ni ertaga bu xususiylashtirish uchun bu bozorda o'sha tarif siyosati, o'sha narxlarni, o'sha o'zini o'sha qiymatda bo'lishi juda muhim hisoblanadi. Lekin bu qarorda eng mazmunli jihati o'sha ijtimoiy qatlam, aholini ijtimoiy qatlamini himoya qilish uchun ham o'ljalangan to'g'rilab o'sha qilingan. Ya'ni aholini bilasiz, xabaringiz bor, o'sha bu yerda qarorda me'yor belgilandi. Ya'ni o'sha aholini bazaviy bir oylik bazaviy me'yori 200 kilovat etib belgilandi. Bizni aholimizni 85% qismi o'sha 200 kilovat, 220, 200 kilovatdan ko'p ishlatmaydi o'zi. Shuni hisobga olgan holda 200 kilovatgacha bo'lgan me'yor baza belgilandi. Bunga o'sha belgilangan tarifdan boshqa 50% dan arzonroq narxni belgilab qo'yildi. Bu aholiga nisbatan boyagi ijtimoiy adolat deb bilaman o'sha narsani. Bu alohida bir e'tibor tortadigan joyi Umid Mahmudovich, mana ko'p iqtisodchilar buni ta'kidladi, mutaxassis sifatida o'zlari tomonlaridan ham juda ko'p marta bu haqda ma'lumotlar berildi. Davlatdan har yili 14 trillion so'mlik subsidiya ajratiladi. Bevosita mana shu ishlab chiqarilayotgan elektr energiya yoki boshqa energiya resursini xarajatlarini qoplash uchunda. Bu bevosita byudjetdan sarflanayotgan subsidiya bu butun bu mamlakatimiz xalqimizni mablag'i aslida bu cho'ntagidan olib bu cho'ntakdan bu cho'ntakka solish degan to'langan soliqlar yig'ilgan soliqlar hammasi. Bu yerda adolatsizlik mezoni ham bu yerda ko'zga tashlanib yuqorida o'zingiz ham aytdingiz 80% dan ko'prog'i mana shu elektr energiyani 35%ini sarflaydi deyapmizda. Bu degan so'z bu 20% ham yetmaydi 15% aholi qatlami o'ziga to'q bo'lsa kerak nazarimda shular ko'proq energiyani sarflaydi ko'proq subsidiyadan foydalangan shu paytgacha. Siz aytgan narsa o'sha aholiga beriladigan elektr energiyasi masalan 20 milliard soat desak o'shani o'sha 30%ginasini 85% aholi iste'mol qiladi. Qolgan 65-70%ini esa o'sha aholini ozgina qatlam o'sha eng nima deydi 5 kilovatdan yuqori bo'lgan eng ko'p iste'mol qiladigan aholi bo'ladi. Ular ya'ni bu yerda adolatsizlik ko'ryapsiz ko'ryapsiz. Eng ko'p iste'mol qilayotgan nima aholi qatlami esa o'sha boyagi davlat tomonidan ajratilgan subsidiyani yeb ketyapti. Uni badalini boshqa aholi qatlami to'layapti. Muhtaram ishtirokchilar, mana yuqorida ham ko'p marta ta'kidlanyapti, bu tizimga, energetika tizimiga bozor munosabatlarini tatbiq etilishi sohani faoliyatida ham shu paytgacha yig'ilib qolgan o'sha muammolarni bartaraf etishga eng muhimi iste'molchiga sifatli xizmat ko'rsatishni kafolatlashi qayta-qayta ta'kidlanyapti. Buni qanday asoslagan bo'lardik? Ulug'bek Mavlonovich, mana sizni tizimimizdan kelib chiqib buni bir izohlab bersak. Assalomu alaykum, Farhod aka, hurmatli televizor tomoshabinlar. Avvalambor hududiy elektr tarmoqlari 300 ming kilometrdan oshiq
elektr tarmoqlari, 1800 ta yuqori kuchlanishli podstansiya hamda 100 mingga yaqin kichik transformatorlarga 26 ming xodimdan oshiq xodimlarimiz xizmat ko'rsatadi. Asosiy bizda vazifamiz mana shu elektr energiyani joylarga yetkazib berish, yangi joylarga, yangi tarmoqlarni qurish va ularni eksploatatsiya qilish bilan shug'ullanamiz. Avvalambor mana xabarlaring bor, mana shu oxirgi 7 yilda qilingan ishlarni butun xalqimiz, butun biz endi aholi iste'mol yuridik iste'molchilarimiz bor, biz umuman iste'molchilarimiz deymiz, iste'molchilarimiz o'zlari ko'rishyapti. Qaysi ko'chalarga tarmoqlar tortilyapti, qaysi mahallalarga transformatorlar qo'yilyapti, qaysi tumanlarga yirik podstansiyalar qurilyapti. Buni hammasi mablag' talab qiladi. Mana xabarlaring bor, mana so'nggi 5 yilda bu sohaga tarifni oshirish, oshirmaslik sabab, ayrim sabab, obyektiv sabablarga ko'ra karantin bo'ldi, boshqa bo'ldi, u bo'ldi, davlatimiz rahbari mana shu xalqni o'ylab, aholimizni o'ylab tarifni oshirmadilar. Mana hozir yuqorida vazirimiz o'rinbosari aytgandek, o'zingiz ham ta'kidladingiz, sohaga o'tgan yili 14 trillion subsidiya berilgan bo'lsa, bu subsidiyani xalqimiz sezgan ham yo'q, bilmaydi ham. Bular endi ko'p blogerlarimiz, boshqalar bu subsidiya qayerga ketyapti, nima ketyapti degan savollar bilan murojaat qilishyapti. A bu yilgi mana bu tariflarni amalga oshirish uchun birinchidan 5 yil oldin bu narsalarga o'tishga bizda texnik imkoniyatimiz ham yo'q edi. Mana xabarlaring bor, elektr energiyasini hisobga olish masalasida hamma joylarga askuya shotchiklari, hisoblagichlar o'rnatildi. Bu hisoblagichlar kimda hisobidan o'rnatildi? Hammasi davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan davlat hisobidan o'rnatildi. Va bunga xizmat ko'rsatish oldin har yilda buni proverka deyiladi, o'shanga olib borib turgan bo'lsa, hozir 10 yil belgilab, buni hammasi bizni balansimizdagi bo'lgan narsa, biz o'zimiz bunga xizmat ko'rsatamiz. Hozirgi paytda mana shu narsani hisob-kitobini olib borish, oldingida uyma-uy kirib pul yig'ish, elektrga pul to'la, boshqa haqqi, ish haqqidan o'tkazish, pensiyangizdan o'tkazing, boshqa degan hamma shug'ullanardi bu masala bilan. Mana shu davlatimiz rahbarini oqilona siyosatlari oqibatida mana shu askuya hisoblagichlari o'rnatilgandan keyin pulingizni to'lang, hisoblagichingizdan elektr energiyangizni olavering. Buni hammasi mablag' talab qilinadi. Buni ushlab turish kerak, bunga eksploatatsiya qilish kerak. Xalqimizni, iste'molchilarimizni, aholimizni turmush darajasi yildan yilga xudoga shukr oshayapti. Avvallari mana shu 91 yillar aholimiz o'rtacha boyagi yuqorida aytilgan 70-80% 100 kilovat elektr energiya yoqqan bo'lsa o'rtacha bir oyda. Hozirgi kunda o'rtacha 200 kilovatga bu tushyapti. Boyagi 70% aholimiz. Endi tarifni oshishligi, bu tarifni oshishligi birinchidan o'sha subsidiyalarni kamayishiga olib keladi va bu subsidiya davlat tomonidan ajratiladigan subsidiyalarni hammasini mana shu elektr tarmoqlarini, eskirgan elektr tarmoqlarimizni, eskirgan transformatorlarimizni almashtirishga imkon beradi va bu bilan mana shu aholimizga, iste'molchilarimizga uzluksiz sifatli elektr energiyasini yetkazib berish uchun shart-sharoitlar yaratiladi. Bahodir Beshevich, mana siz tizimingizda jarayon qanday kechadi bundan keyin? Mana bozor mexanizmlari tatbiq etilishi qanday ta'sir qiladi faoliyatga? Eng muhimi mana iste'molchi uchun ko'rsatiladigan xizmatlarda qanday bir o'zgarishlar bo'ladi? Assalomu alaykum. Hurmatli tinglovchilar, demak, Farhod Jumabayev juda to'g'ri aytdingiz, mana tariflarda o'zgarishi albatta bu sifat ko'rsatkichini keyingi bosqichga o'tkazishi talab etiladi. Demak, qisqa shu davrgacha qilingan ishga agar to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati tomonidan qariyb 95 ming kilometr gaz quvurlari ishlatiladi. Bu barcha quvurlar orqali, demak, 4.2 million aholi xonadonlariga va 80 mingdan ortiq yuridik iste'molchilarga tabiiy gaz yetkazib berish amalga oshiriladi. Shu bilan birga qariyb 60 mingga yaqin bizda gaz taqsimlash qurilmalari bor. Mana endi oxirgi yillarda hurmatli prezidentimizning qarorlariga binoan mana avtomatlashtirilgan tizim joriy etila boshladi. Mana bugungi kunga kelib biz yerlik aholimizni va ko'p qavatli xonadonlarni zamonaviy elektron gaz o'lchash uskunalari bilan to'liq ta'minladik. Bu yerda o'sha bir necha qishlar, mana og'ir qish, issiq yoz, bahor, kuz faslida
turli monitoring ishlari amalga oshirildi va har bir iste'molchini qilayotgan iste'moli va qayerga qarab yurish kerakligi demak ko'rindi. Shu orada mana aytmoqchi bo'lganim 20-yilda agar boshida ko'radigan bo'lsak, bizda 2 million 800 mingta yerlik xonadonimizni qariyb 2.2 million da iste'molchimizda juda energiya tejamsiz ma'nan eskirgan o'sha jihozlar ishlatilganligi. Bugungi kunga kelib esa buni qariyb 80% almashdi. O'sha zamonaviy kimdir to'liq gaz suv istadigan qurilmalarni yangiladi, kimdir yonuvchi moslamalarini. Har bitta iste'molchi bilan o'sha individual ravishda ishlagan holda mana almashishlar bo'ldi. Bugungi kunga kelib mana 800 mingta xonadonimiz qolyapti. O'sha xonadonlardagi gaz jihozlarini agar zamonaviysiga almashtiradigan bo'lsak, bu ham albatta gaz iste'mol madaniyati va tejamkorligiga olib keladi. Endi albatta bu energiya resurslar afsuski tiklanmaydigan energiya manbai bo'lgani hisobiga biz bu narsaga juda tejamkorona yondashganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Muhtaram ishtirokchilar, mana mutaxassislar ko'p tilga oladi, mana shu tizimda bozor munosabatlarini tatbiq etilmaganligi. O'tgan yili hisobida energetika vazirligidagi asosiy 3 ta muhim o'sha tuzilmani faoliyatida masalan juda bir iqtisodiy qiyin iqtisodiy vaziyat paydo qilgani ta'kidlandi-da. Moliyaviy qiyinchiliklar paydo qilinganligida albatta ishlab chiqarilayotgan mahsulotni tan narxida sotilmaydigan bo'lsa xarajat kimdir qoplash kerak-da, baribir byudjetdan qoplanyapti, to'g'ri, subsidiyadan. Undan tashqari ham xarajatlar ko'payotgani ta'kidlanyapti-da. Bu narsalar bartaraf etiladi nazarimda bu orqali. Ruxsat bersangiz, men bitta narsani ta'kidlamoqchi edim. Mana ASKUK tizimi joriy etilgunga qadar hudud gaz ta'minot tizimiga kirib kelayotgan gazi 22% egasi topilmasdi. Va hammamizga sir emas, bu xonadonlarga sochib yuborildi deyilgan gap bo'lardi, sun'iy debitor qarzdorligi va hokazo va hokazo narsalar chiqardi. Keyin mana Ubek Malonchi aytganlardek, eshik-meshik taqillatib, gazi pulini to'lang, kartochkada bitta raqamida, cho'chiqda ikkinchi raqamida, tuman gazga borsa uchinchi raqamida. Mana hozir biz ko'ryapmizki, tuman gazga deyarli hech kim borayotgani yo'q. Hamma o'sha telefon qurilmalar shu orqali to'lovni amalga oshiryapti. Shuning uchun mana birinchi savolingizga qaytadigan bo'lsak, qanday ishlar amalga oshirildi? Bugungi kunda 208 ta tuman va shahar filiallarimizda demak, maxsus mutaxassislarni ajratdik. Bu mutaxassislarimiz har bir iste'molchi bilan горячий liniya deymiz, jonli muloqotda uyiga borib ko'rib, gaz iste'molini ko'rib, qani haqiqatda qayerda tejash mumkinligini o'rganib, fikrini aytib, maslahatini berish liniyasini yo'lga qo'yildi. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, demak, ikki bosqichlikka, mana bu yilning o'zida o'sha o'tgan qishlardan tahlil qilgan holda 400 mingta xonadonni, demak, biz 3 bosqichdan 2 bosqichga o'tkazib, gaz ta'minotini me'yoriga yetkazish masalasi bo'lyapti. Undan tashqari yana qiladigan ishimiz bu, demak, xonadonlardagi o'sha mana eskirgan jihozlarni almashtirishga katta e'tibor qaratiladi. Bu hozir beshimich qilinayotgan ishlar juda ko'p. Bu haqda mana ommaviy axborotda berilyapti. Mana shu bozor mexanizmi tatbiq etilishi qanday bir masalalar yechishiga bir ta'sir qiladi bundan keyin? Qanday bir muammolarga yechim bo'ladi? Albatta, bu juda ko'p yillardan beri yig'ilib qolgan o'sha gaz quvurlarini eskirgani, buni almashtirishga, gaz kompressor uskunalarini almashtirishga sarflanadi va albatta bu o'sha gaz quvurlaridagi bosimni ko'tarib, o'sha yetib bormayotgan yoki bo'lmasa havo sovib ketgan holatda gaz yetib bormaydigan nuqtalarda gazni olib kelish imkoniyatini yaratadi. Muhtaram ishtirokchilar, mana mamlakatimizda har yili salkam 1 millionga yaqin aholi ko'payapti. 37 million bo'layapti salkam mamlakatimiz aholisi. Yangi bir sanoat tarmoqlari shakllanyapti. Yuksak bir rivojlanish jarayoni kechyapti iqtisodiyot tarmog'ida. Bu hammasi energiya kerak hammaga. Har bir aholiga turmush farovonligi energiya resurslarini bekam-ko'z yetib borish bilan bog'liq. Yoki sanoat korxonasida qaysi bir tadbirkor deymizmi, investor deymizmi, energiya resurssiz faoliyat yurita olmaydi-da. Bu jarayonni bir mohiyatidan kelib chiqsak, ba'zi mutaxassislar ta'kidlaydi, rivojlangan davlatlardagi energiya resurslarini sarfi bilan mamlakatimizdagi sarflanayotgan energiya resurs o'rtasida taqqoslab qiyoslab ko'ryapti. Hattoki 2 barobar ko'p ishlatilayotganligi fikr aytiladi-da. Bu bevosita o'sha tejamkorlik bilan foydalanilmayotganligi, uvol qilish ko'pligi qayta-qayta ta'kidlanyapti-da. Bozor mexanizmidan tatbiq etilishi, masalan, bu jihatiga qanday ta'siri bor?
Mana Rasul bilsiz, mana o'sha bozor mexanizmlari qanaqa ta'sir qildi deb ikki marta so'radingiz. Bu hozirgi qabul qilingan qaror birinchi navbatda o'sha iste'molchilar orasidagi adolatni o'rnatadi. Ya'ni iste'molchilar bu aytganimizdek, boyga eng ko'p iste'mol qiladigan qatlami o'sha eng yuqori bitta xonadon misol uchun 5 kilovatdan yuqori bo'lgan ko'p katta-katta uchastkalar qilib fontanlab qo'ygan qatlami o'sha adolatli ravishda o'shanga yarasha pul to'laydi, ya'ni o'sha yuqorilangan, o'sha belgilangan narxda to'laydi. Aholini o'sha iste'mol qiladigan me'yor, o'sha me'yor bo'yicha iste'mol qiladigani o'sha davlat berilgan subsidiyani oladi o'sha o'ziga tegishli subsidiyani. Va bundan tashqari, mana boya ham gaplashdik, o'sha mahallalarda, o'sha xonadonlarda, xonadon podvallarida har xil tadbirkorlik subyektlarini taklif qilganlar bor xonadonning ichida. Ular endi bu yerda adolat o'rtaga qo'yiladi-da, bular ko'chaga chiqib haqiqiy tadbirkorligini oqilona qiladi, o'sha tadbirkorligini o'sha o'zini iste'moldan kelib chiqib o'sha tadbirkorligini ro'yxatdan o'tkazib amalga oshirishda faoliyatni yo'lga qo'yadi. Bu o'sha tadbirkorlik faoliyatiga ham juda ta'sir qiladi. Va siz aytgandek o'sha energiya samaradorligi, energiya tejamkorligi bo'yicha ham juda katta o'zini ta'sirini ko'rsatadi, chunki odamlar o'sha o'ylash boshlaydi. Qani elektr energetikasini o'shani iste'mol qilayotganimda nimani qanaqa ishlatishim kerak, qanaqa energiya tejamkor qurilmalar qo'yishim kerak, o'sha bo'yicha ham o'zini o'sha uni madaniyati ham oshiradi bu narsani. Bu haqda Bahodir Beshimovich ham qayta ta'kidlandi bu suhbatimizdan avval. Shuni bir mohiyatini ochib beray, chunki bu minbar orqali ochiq fikrlar aytilyapti-da. Chunki hech qanaqangi bir masalada bir qanday sirli narsa qolish kerak emas. Albatta. Marhamat. Endi bu yerda bitta bugungi kundagi achchiq haqiqat deymizmi yoki mana uzoq emas, mana Toshkent shahrini Yunusobod tumanidagi o'sha Hasanboy mahallasi. Hasanboy mahallasini bizda endi tizim lokal holatda ko'rish imkoniyati bor. O'sha yerda iste'mol nihoyatda oshishni boshladi, havo sovuq tushganda. Uyda jihozlarini boshqasini ko'radigan bo'lsak, uncha iste'mol qilish mumkin emas. Keyin zamonaviy texnik vositalardan foydalanib, o'sha dronlarni uchirganmiz, hovlilarda ichida katta-katta issiq xonalar. Lekin bu issiq xonalarda o'sha faoliyat yuritayotgan ishchilar, xodimlar yoki bo'lmasa u iste'mol qilayotgan, keyin u issiqxonalar ham ba'zilari endi afsuski o'g'rinchi foydalanyapti. O'sha trubalarga o'g'rinchi ulangan holatlari ham bor. Yoki bo'lmasa gaz soplash uskunasini yechib qo'ygan holatda ham bor. Ba'zilari gaz soplash uskunasi orqali ham olinyapti. Bu o'z o'rnida o'sha keyingi xonadonlarga, ko'chani oxiridagi xonadonlarga qo'shimcha yuklama yoki bo'lmasa u yerga gaz yetib bormasligiga olib kelyapti. Yoki bo'lmasa mana Toshkent viloyatida xuddi shunday holatlar ko'p. Aksariyat mana oilaviy korxonada bir ro'yxatdan o'tib olib, uyini ichiga, demak, tandirlarni olib kirib olgan holatlar bor. Bu ham achchiq haqiqat, bu bor narsa. O'sha xonadonga olib kirib, tandirda non pishirib, ko'chaga olib chiqib sotishyapti. Yoki bo'lmasa o'sha issiqxonada pishirib, olib chiqib, yetishtirilgan pomidorni u chiqarib, men issiqxonada aholi narxida olib pishirganman degan gap aytmayapti. U yerga olib chiqqandan keyin teng nariyoqda 1.5 ming so'mdan olib turgan tadbirkor ham 380 so'mdan to'lasa mayli. Lekin to'lamay olgan tadbirkor ham bir xil holatda bo'lib raqobat jarayonlari buzilyapti. Xuddi shunday bu narsalar afsuski mahallalarda ichidagi tarmoqlar, bu gaz tarmog'i bo'ladimi, elektr tarmog'i bo'ladimi, bu o'sha joyda joylashgan aholi va aholini ehtiyojidan kelib chiqib loyihalashtirilgan. U yerda qo'shimcha bir quvvatlar mo'ljallanmagan. Buning natijasi o'sha oxirgi xonadonlarda borib bu iste'molga yetarli darajada gaz yetib bormasligi yoki bo'lmasa boshqa elektr energiya resursi yetib bormasligi o'z o'rnida e'tirozga olib kelyapti. Va yana bir jihati, endi biz xalqimiz andishali bo'lgani uchun bir qo'shnisiga chiqib, hay, unaqa qilmagin deb ham ayta olmaydi. Andishali xalqmiz, shuning uchun chidab, sabr qilib, boshqa shunaqa holatlar bo'lyapti. Endi albatta, hozirgi zamonaviy texnologiyalarda bu hammasi ko'rinib turibdi. Hammasi oydin, borib u tegishli tartibda choralar ko'rilyapti, boshqa qilinyapti. Mana shu narsani ham o'sha holat. Mana yana bir holat, yaqinda Chilonzor tumanida o'sha oilaviy korxonalarni borib o'rgandik. Oilaviy korxona, endi bilasiz, tartib bor, u yerda 6 kishidan iborat bo'lish kerak, butun oila a'zolari. Lekin bir katta ovqatlanish maskani, ancha odam o'tirib ovqatlanadi. Ishlayotgan xodimlar sonini ko'rsangiz 50 dan oshiq. Lekin o'sha 380 so'mdan oformlanib qilib gaz olib o'tiribdi. Keyin u tushuntirish ishlari o'tkazgandan keyin albatta o'sha zohoti tadbirkorimiz tijorat nimasiga o'tdilar. Keyin albatta u yerda endi boshqa o'sha qonun talablarini bajarishga to'g'ri keladi. O'sha tadbirlar bo'yinlariga oldi. Mana shu narsa ham o'z o'rnidan joy-joyiga tushib ketish kerak. Bu
oxirgi o'sha qarorimizdan kelib chiqadigan ishlarni ko'radingiz. Bu bevosita mana shu iste'molchiga sifatli xizmat ko'rsatishini kafolatlaydi-da. Gaz bosimi pasayib ketmaydi yoki elektr energiyani yetkazib berishda boyagidek kamchiliklar bo'lmaydi. Har xil haligi uchib qolishlar sifatida, bu xalqona aytganda-da. Masalani yana bir jihatiga bir oydinlik kiritib ketsak, mana hozir 200 kilovatga belgilanyapti. Mana bosqichma-bosqich narxlarda tafovutlar ham bor-da, o'zgarishlar bo'lyapti hozir. Bu 200 kilovatgacha muayyan bir narx belgilayapti, yana undan balandrog'i, yana bu ba'zida tushuncha paydo bo'lyapti, agar 300 kilovat yoqsam yoki undan balandroq bo'lsa ham bir xil o'sha yuqori narxda to'laymanmi degan ham fikr paydo bo'lyapti. Buni bir asoslab ketsak, buni tushuntirib, bu har xil tariflarni qo'llanishi Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan noyabr oyidan boshlaganmiz, Farhod aka. Noyabr oyidan boshlab mana shu 200 kilovat, 200 kilovatdan yuqori qancha to'lanadi, nima to'lanadi xalqimizni avvalambor hozirgi mana shu qarorni kelishiga, mana shu tarifni o'zgarishiga xalqimizni tayyorlaganmiz. Buning uchun bizda askuya tizimida ham, askuyek tizimida ham boyaga aytganimdek inson omilisiz avtomatlashtirilgan hisob-kitoblar mavjud. Bu nima berdi bizga? Mana oxirgi mana shu 4 oylik tahlillarimiz natijasi odamlar yuqoriroq iste'molchilarimiz baland narxda to'lagandan keyin ular o'ylashni boshladi. Avvallari mana endi bu sir emas, ko'pchilik qancha elektr energiya yoqadiganini mana joylarda yuramiz, boshqa qilamiz, so'rasangiz qiziq bilishmaydi. Mana shu tarifni qo'llaganimizdan keyin odamlar o'sha 5000 kilovatdan oshig'i, 10000 kilovatdan oshig'i tendensiya pastga qarab ketdi. O'sha 10000 dan ko'p yoqadigan xonadonlarimiz 5000 gacha 10000 dan pastga tushishni boshladi. Oy-moy tendensiya, ya'ni odamlarimiz iqtisodiy tarafdan buni his qilgandan keyin mana shu elektr energiyani tejash masalasiga ham e'tiborni qaratdi. Bozor mexanizmlarini ahamiyati ham shunda. Ahamiyati ham o'sha 4-5 ta maishiy texnika kerak bo'lsa bo'lmasa ishlatib qo'yiladi. Xuddi shunday. Xuddi shunday. I masalaning ikkinchi tarafi boyagi yuqoridagi biz faqat energetika tizimi faqat tarifni oshirish bilan o'zini xarajatlarini qoplash, boshqa qilish, foyda olish dara e'tibor qarataydiganimiz yo'q. Ikkinchi tarafi o'zimizni xarajatlarimizni ham o'sha ishlab chiqariladigan, yetkazib beriladigan elektr energiyaning tan narxini pasaytirishga ham juda qattiq ahamiyat berganmiz. Buning uchun mana shu 21-22 yilda chet el har xil konsaltinging kompaniyalarini har bir aksiyadorlik jamiyatimiz, har bir kompaniyamiz jalb qilib, o'zini plan mereprietsiyasini tuzib olgan, o'zini ish rejasini tuzib olgan, tan narxini qanday kamaytirish, tan narxni pasaytirish i mana shuni orqasidan aholiga qilinadigan ishlarimizni sifatini oshirish masalasiga ham qattiq ahamiyat berganmiz. Bu joylarda mana shu texnologik yo'qotishlar, eskirgan qurilmalarni modernizatsiya qilish, xabaringiz bor mana elektr sohasida hamma ochiq simlarni biz hozir yopiq kabellarga o'tkazyapmiz. Ochiq simlarda O'zbekiston bilasiz, ayniqsa qishloq joylarimizda, boshqa joylarda ham bizda bog'dorchilik, daraxt, hamma mana shunaqa narsalar, shoxshabalar, bu narsa mana shu texnologik yo'qotishni hamda avariyalarni oldini olishga ham olib kelyapti. Hamma soha bo'yicha ham bizda bu tan narximizni kamaytirish bo'yicha Vazirlar Mahkamasi tomonidan, Iqtisodiyot va Moliya vazirligidan, Energetika vazirligi tomonidan har oyda hisobot surinib, qilingan ishlarimiz o'sha tan narxni kamaytirishga, tan narxni optimallashtirish masalalariga ham juda qattiq nazoratga olingan. Muhtaram ishtirokchilar, mana hozir yangi tariflar haqida gaplashyapmiz-da. Ichki bozordagi mahsulotlar narxiga ta'sir qilmaydimi bu? Bozorlarimizda yoki do'konda sotilayotgan mahsulotlar narxi. Ba'zida shu ham savol paydo bo'lyapti-da. Ishlab chiqaruvchiga mahsulotning narxini ko'tarib yubormasmikan degan ham savol paydo bo'lyapti-da. Marhamat. Endi avvalambor Farhod aka, hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, bu qarorda ishlab chiqarish sanoat korxonalariga narx deyarli oshmayapti. Narx avvalambor mana shu aholimizga oshayapti. Bunga ham aholimizni oshishiga ham shart-sharoit yaratib berildi. Davlatimiz rahbari tomonidan mana shu mahallama-mahalla ishlash, xonadon-xonadon ishlash, daromadi yo'q xonadonlarga daromad olish, ularni avvalambor doim bizda davlatimiz rahbari hammamiz oldimizga talab qo'yadilarki, mana shu xalqni to'lovchanlik qobiliyatini oshirish kerak. Undan keyin narx-navoni oshiramiz deb tugigan siyosatni qo'yadilar. Mana shularni amalga oshirish natijasida
mana bugungi kunga kelib mana shu narsaga tayyor bo'ldik. Yuqorida aytilgan 14 trillion subsidiyalar sohalarga berilardi. Mana bu qarordan keyin har bir mana shu mana 1.5 millionga 2.5 millionga yaqin aholimiz 200 kilovatdan kam tomonlangan aholimiz mayshilar nima deydi nomma-nom mana shu subsidiyani olish ular o'zlari his qiladi endi. Avvallari ular his qilmasdi energetika sohasiga beriladigan subsidiya. Yana muhim jihati mana shu ajratilayotgan subsidiyalar endi bundan keyin yangi tariflardan so'ng agar tejalsa byudjetda bu sog'liqni saqlashga, ijtimoiy sohalargada ta'limga sarflanadi. Bu soha taraqqiyoti uchun xizmat qiladi da byudjetdan sarflanadigan mablag'larimiz bundan keyin. Albatta, bu yerda juda to'g'ri aytildi, shu yuridik maqomga ega bo'lgan iste'molchilarimizga tarif o'zgarayotgani yo'q, albatta. Bu ham qo'shimcha narx-navoni o'sishiga sabab bo'lishi kerak emas. Shu bilan birga mana ijtimoiy himoya agentligi bilan har bir o'sha ro'yxatdagi ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolarimiz alohida o'tirib har bittasi muhokama qilib chiqildi va har bittalarini o'sha iste'mol qilayotgan gazlarini qancha oy-moy qancha gaz iste'mol qilganlari ko'rsatib berildi va Ulug'bek Mamatov aytganlaridek endi tarmoqqa emas bu yordam ko'mak fuqarolarimizga qarab yo'naltiriladi. Shu bilan birga yana bir masalani aytib o'tmoqchi edim. Bu suyultirilgan gaz qiymati mana Vazirlar Mahkamasining qarori bilan 1120 so'mdan, demak 1600 so'mda belgilandi suyultirilgan gaz narxi. Bu qanday bo'ladi deganda, masalan, shu bugunga qadar 1-mayga qadar biz bitta gaz balonni agar 22400 so'mdan yetkazib berayotgan bo'lsak, endi 32000 so'mni tashkil etadi bu narx va o'sha uzluksiz, demak, suyultirilgan gaz ta'minlab beriladi. Bizda 3.8 million iste'molchimizga, demak, oy-moy suyultirilgan gaz yetkazib beriladi. Bu tizim hozir vaqtimiz yakunlanyapti. Albatta, mavzu juda ham dolzarb. Biz aytilayotgan fikrlar hammasi bevosita mana shu yoqilg'i energetika tarmog'ini yuksalishiga daxldor. Yangi tariflarning belgilanishi, umuman sohani isloq qilishda yangi bir davr boshlab berishga shak-shubha yo'q. Chunki dunyo o'zgaryapti. Dunyodagi o'sha iqtisodiy munosabatlar bilan biz munosabatlarimiz kirishyapti. Energetika bozorida ham albatta mana shunday hali xorijlik investorlarni jalb qilishimizda, sohani taraqqiyotiga erishishimizda eng muhimi iste'molchiga ko'rsatilayotgan xizmatni sifatli xizmatga ta'minlashimizda eng avvalambor mana shu bozor munosabatlarini bozor mexanizmlari tatbiq etilishi albatta juda katta bir yangilik yasaydi. Biz navbatdagi dasturlarimizda ushbu mavzudagi tahliliy ko'rsatuvlarimizni efirga uzatamiz. Bildirilgan fikrlar uchun sizlarga tashakkur. Muhtaram teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 teleradio kanal o'z dasturlarini davom ettiradi. Birozdan so'ng navbatdagi informatsion dasturimiz efirga uzatiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat sizlarga.